Egizaklar. Mana bitta tepaga qarab yotibdi o'ynab, ikkinchisi qayerqa qarayapti? Bir biriga qarashyapti bular, gaplashib yotishibdi shekilli o'zaro. И bunisi arazlab oldi, ana pastga qarab oldi, sajda qilib yotibdi. Bunisi tepaga qarab yotibdi, qo'lini so'rab. Buni qarang, qo'lini so'rib olibdi. Ayam kitob o'qiyotib, o'qimayapti. Beg'amroq bittasi. Bunisi namoz o'qiyapti, pastga qarab olibdi. Mana o'rtada pardachasi bor, to'sib turadi bir biridan. Bittasini yo'ldoshi chiroyli, ikkinchisiniki. Haligi devor yopishib qolibdimikin? Qon kelmay qoldi-ya. Yo'q, qon kelmayapti, xudoga shukur, yaxshi. Rosa chiroyli, suvlari tiniq, toza, o'ynab kulib yotishibdi. Odamcha bo'lib qolibsan, qarang. Birinchi tumsa 20 haftadan sezadida, o'tganda, 20 haftadan o'tganda. Men ham qolyapman-da deganimda. Qonni ochib ketibdi mana shu bechorani, qo'lini so'rayapti. Bu haliyam namoz o'qiyapti.